Ranglarini ko'rsatishni davom etamiz, deydi o'rtoqlar. Mana bu rangga nechi baho qo'yib berasiz? Ye, chiroyliligini qaranglar buni. Молочный слоновый кость. Говяжий brendda. O'rtoqlar, замок lari ham двойной замок. Oddiy tuni ham bular, premium качество da bular. Har bir modelimiz o'zgacha. Trenddagi narsalar hammasi. O'rtoqlar, kimga shunaqa yaxshi narsalar kerak bo'lsa, manzilimiz pastda yozilgan. Gruppamizga подписка bosib qo'yinglar. Доставка xizmatlarimiz bor. O'rtoqlar. Sumkalari ham замок li. Lekin materiallariga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Tushuntirib bera olmayman. O'zini yonidan kelib ko'rsanglar, вообще dahshat. Качество ham bomba. Haqiqatdan шикарный качество. Salomat bo'linglar, o'rtoqlar.